Ketdi. Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun Surxondaryo viloyati Angor tumanidagi Madaniyat mahallasida Abdullayev Nozir aka xonadonida Qashqadaryodan ustalar kelgan. Bu ustalar ishidan biz mamnunmiz, juda havas qiladigan ishlar qilyapti. Biz mana shu ustalardan ko'nglimiz to'q. Mana shunday yerimizda kimlar agar mana shunday qilmoqchi bo'lsa, hamma narsa olib narsa o'zidan nima qiladi, chiroyli qilib xizmatni nima qilib yerga kelayotgan mehmonlarni boshqa uyalmaydigan nimani yuzimizga yorug' qiladi. Biz ishonch bildirdik, mana shularga juda ko'nglimiz to'q bo'ldi. Nasib yaxshi kunlar bo'lsa shu Nazar akamning uyida mana shunday shu ustalarni ham shu to'ylarda chaqirish bizlarga nasib qilsin. Ishlarimiz omad, nasib, charchamangizlar. Abbos aka, Akmal aka, nima edi? Rifat. Rifat aka, nasib farzandlarimiz rohatini ko'rsin. Elimizni ardog'ida katta katta ustalar bo'lib yurishlarini nasib qilamiz. Omad sizlarga. Rahmat aka sizga.